Yana bir jinoyat xususida. Kasalni yashirsang, istimasi oshkor qiladi deydi xalqimiz. Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida istiqomat qiladigan Ilhom Yaxshiboyev doimo oshig'i olchi bo'ladi deya xom xayol qilgan ko'rinadi. U qayta-qayta o'g'rilikka qo'l urib qilmishini yashirishga uringan, ammo oxir-oqibat qo'lga tushib, sud oldida javob berdi. Ilhom Yaxshiboyev 2018-yilning 16-aprel sanasida o'g'irlik qilganligi uchun sudlangan. Unga sud shunda axloq tuzatish ishlarini tayinlagan edi. Oradan 3 oy vaqt o'tib, 13-iyul sanasida yana o'g'irlik qiladi. Yana sud oldida javob beradi. Bu gal unga sud qamoq jazosini tayinlagan. 2020-yil 25-may sanasida jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudining ajrimiga asosan u muddatidan oldin jazosi yengilligi almashtirilib qamoqdan ozod etilgan edi. Ammo ozodlikka chiqqan Ilhom 2021-yil 25-yanvar kuni soat 10:30lar atrofida Bulung'ur tumani markazida joylashgan tibbiyot birlashmasining hududiga boradi va Botirali Rahmonovga tegishli bo'lgan velosipedni o'g'irlab ketadi. Oradan 2 kun o'tib u Bulung'ur tumani ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish bo'limi ma'muriy binosiga g'ayriqonuniy ravishda kirib bir dona noutbukni o'g'irlaydi. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi ochilib sudga yuborilganda Ilhom Yaxshiboyev mayda bezorilik qiladi. Hamda aroq ichib jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzadi. Uning bu harakatlari ustida ma'muriy ish ham ochiladi. Sudda bugun uning ochilgan barcha ishlari ko'rib chiqilmoqda. Sud tomonlarining fikri va muzokaralarini tingladi hamda hukm o'qidi. Yaxshiboyev Ilhom Islomovichga jinoyat kodining 13-moddasi tartibida jinoyat ishlari bo'yicha Bulung'ur tuman sudining 2018-yil 3-noyabr kunidagi hukmi bilan o'tolmay qolgan jazosi mazkur sud hukmi bilan tayinlangan jazoga qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesildi. 5 yil 4 oy muddatga ozodlikka mahrum qilish jazosi tayinlansin. Yaxshiboyev Ilhom Islomovichga nisbatan qo'lga olingan munosib huquq-tartibotda bo'lish haqidagi tuzatish chorasi o'zgartirilsin va sud zalidan qamoq qolinsin. Bu turdagi jinoyatni sodir etgan va uning oqibatini yaxshi bilgan sudlanuvchi o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmadi. U qonunlar orqali berilgan yengilliklardan unumli foydalanib, to'g'ri yo'lni tanlasa ham bo'lar edi. Ammo Ilhom bu ishni qilmadi. Oqibatda u yana qamoqqa olindi. Achinarlisi, bu gal sud uni xavfli retsidivist deb topdi. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.